Qism, 5-epizod, начали. Albatta uyingga olib boraman. Boshqa qayoqqa ham olib borardim? Xo'p. 18:02 ni oxiri. Qani tur, jonim. Qani. Tur. Kulma, kulma. Kulma. Mayli, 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 kulsang ham bo'ladi, ha, tentak-ku bu. Kulsin. Ha? Qo'ldan ushla, ha, ketdi. Ko'tar, ko'tar, ol, sumkasini ham ol. San nimaga kulasan doim syomkada? Mana shu qiz nimaga kulaveradi doim? Shekarning ichine bir şey. San nimaga doim kulasan? Ko'rdingmi, o'tgan safar mana Shohinur nima devdi? Sani kuldiryapti devdi, to'g'rimi? Eng jiddiy man anaqa. Ha. Meni ham kuldiradi. Ha? Man Sal kelishtiring deydi jinnim. o'zi boshlaydi, постоянно o'zi boshlaydi, o'zi kulib, o'zi mana gapirishni boshlaydi. Adam bizni виноват. Judayam quvnoq qizman-da man. Judayam. Xo'p, quvnoqsan, kadrda kulma, singlim. Okey. Kadr gaplari kuldiraveradi-da. Nima Ey. deydi? Multik. Zeboyimmish-da. Tur jonim deb o'qisam, tur zeboyim deydi. Zeboyim desa хотя бы. Jonimga balo bormi? Bormasin deb aytdim. Zo'r etdi, zeboyim dey, hop. Endi boshqa kulmayman bo'ldi. Ha, bo'pti. Soat 11:12 bo'lyapti hozir mana. Hali ham syomkamizni qila olmayapmiz. Sababi mana shu Sevilani kulishi. Sevila hamisha syomkada kulib turadi. Hech buni to'xtatib bo'lmaydi. Nima unaqa ekan tushunmayman. Shohinur bilan qo'ymasin. Zo'r yigitda bu. Серьезный bola. Ani zarat o'chdi. Yo'q, jim, yig'lama. Просто так mundoq chiqib ber, bo'ldi. Yana kuladi. Bo'pti, bering, man olib olay anaqamni, topganmi anaqamni, chamadonimni. Давай. Pul tuz berib turing, chamadon. Umid, nima gap? Zerikdingmi san ham? Jahling chiqdimi? Mana bu qiz, Yakta qolib ketdi. mana bu qiz kulaveradi-da mana anaqa Sevila, qara. Kulgani kulgan.